Hop. Evet, yapayım. Yok, şimdi mikrofonlara işlemeye kaldı şekilde. Zarur savaldı ya prof. Esselamu aleyküm ve rahmetullahi teala ve berekatuhu ve mağfirah. Aleyküm selam ve rahmetullah. Ustaz yaxşı mısınız? Sorularınız yaxşı mı? Rahmet. Allah acı versin hamile. Ustaz, az gün zarur bu balı saval. Ustazımızı kitap dükkanı satıcı buldular de. Şöyle şu dükkanı kitabına okusalı buladı mı? Bu muydu mu? Aileleri, uzları. O'sha egasi bilan gaplashiladi uni. Ruxsat bersa o'qiveradi. Ha, ruxsat bersa o'qiydi. Faqat o'qiganda boshqa odamlarga o'qishiga zarar yetkazadigan shaklga keltirib qo'ymasa bo'ldi kitob. O'zlar sotib o'tirgan paytlar narsalar kelin kelgunicha kitob o'qib qo'yvonman. Ustozdan so'rab bering dedilar. Shunga aniq telefon qilib tushunmadim sizga shuni hozir. Bir so'rayotgandim. Yani bir narsa so'ramoqchi edim. Azgina o'zimda muammoli anaqa bo'lib turuvdi-da, do'stim masalasida. Do'stim Allohning hukmi bilan hukm qilmasa men nima qilishim kerak, ustoz? Savol tushunarsiz. Xo'p, mana misol, masalan deylik, bitta to'y masalasi deylik, uylanadigan bo'lsa sunnatga muvofiq to'y qilgin deb maslahat bersa deylik, yo qilmadi, qabul qilmadi, yoki ro'za tutish to'g'risida, namoz o'qish to'g'risida, umuman hayoting davomida deyilyapti. Man aytman, man unga aytayotgan narsam shu hayotingni qanaqa qursang ham shu Allohning hukmi bilan qurgan bitta masala kelib qolsa, oilangda masalan ayoling bilan ziddiyat bo'lib qolishi bor, ota ona bilan qanaqadir ayoling kelishmovchilik bo'lib qolganda san qiladigan ishlaring bor, o'sha yerda u yoqqa ham bu yoqqa ham sakrab o'tib ketib qolmaslik uchun, yon bosvormaslik uchun Allohning buyrug'i bilan, Rasululloh sunnatlari bilan, ijmo, qiyos, salaf ummat fahmi bilan shuni ustoz topib o'rganib shunga qilish kerak, mana shunaqa yashash kerak. Oson chiqasan shunda muammoga kirib qolsang ham duoman dema. U aytyaptiki, yo deydi, man o'zimni fikrim bor, boshqa bor, fikring bilan yashayver, lekin hukmni to'g'ri hukm qilishga san xato qilasan-ku, san odamsan, man ham odamman. Biza xato qilamiz, Alloh va uni rasuli xato qilmaydi, bizga o'rgatib bo'lingan bu narsalar. Duomanda qanaqadir endi tanogisi kemiroq turibdi, lekin Alloh uchun do'st bo'lgan inson o'sha bosh qotib qoldi, nima qilishni biling. Endi nasihatni to'g'ri qilish kerak, ya'ni hali shariatni bilmaydigan, usulni tushunmaydigan, hali iymoni, ya'ni istidloli iymon emas, taqlidiy iymonda turgan odamga birdan u ko'tarmaydigan gapni gapirmasdan da'vat qilish kerak. Aynan shariatni mana Qur'ondan, sunnatdan qil desangiz, u tushunmasligi ham mumkinda. Unga o'sha uslubni o'rgatish kerak. To'g'ri uslubni tushuntirish kerak, da'vat qilish kerak. Tashlab qo'ymaslik kerak. Tashlab qo'ysangiz boshqa jabhaga, boshqa anaqaga o'tib ketib qolsa, unda yana ham o'ziga yomon bo'ladi. Lekin savob umid qilib, chiroyli nasihat qilib, nasihatni faqat quruq gap bilanmasdan amalda ham ko'rsatish kerak. Shu shunaqa endi ustozimiz bor, ustozimizdan ilm olamiz. Xudo xohlasa Alloh nasib qilsin, duodamiz.